tush ko'rishni istagan kishi joyiga yotishdan avval tahorat qilib quyidagi duoni o'qish kerak. Duo nihoyasiga yetgach, o'ng qo'l bosh ustiga qo'yib yotiladi, uxlanadi. Shu holatda ko'rilgan tush xayrli va to'g'ri tush bo'ladi. Ko'rilgan tushni bilimsiz, iymonsiz, tarbiyasiz kishilarga aytish va ulardan ta'bir so'rash to'g'ri emas. Aks holda, noto'g'ri ta'bir ko'ngilsiz natijalarga olib kelishi mumkin. Tushning rost yoki yolg'onligini bilish kerak. Kasal, o'ta toliqqan, asabiylashgan kishining tushlari to'g'ri chiqmaydi. Yil boshida ko'rilgan tushlar bilan yil oxirida ko'rilgan tushlarning farqi bor. Yil boshida ko'rilgan tushlar to'g'riroq chiqadi. Bahor faslida ko'rilgan tushlar tez do'ngidan keladi. Yil oxiridagi muborak kechalarda ko'rilgan tushlar juda muhimdir.